Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum aka, zo'rmisiz? Sog'liqsiz? Narxini, размер ini chiroyli qilib aytib o'tsangiz. Aka, bu 50 lik turbamiz. Bular 36 mingdan metri, kelishtirib beramiz. Metri 36 ming so'm. Metri 36 ming. 50 ligi bu. 50. 50 lik, ha. Aka, 50 turbamiz bu. 36 mingdan metri, 35 ming beryapmiz kelishtirib. 35 mingdan kelishtirib berasiz. Доставка si ham bor. Доставка si qarang, qayerga bor? Sherobod rayon, o'zimiz Qizil доставка si bor. Ko'proq oladigan bo'lsa. Masalan, qarang, shunga muammo bo'lyapti. Qarovchilarga, boshqalarga. Keyin bu 90 lik turbamiz. Oltinsoy, Denov taraflarga qanaqa доставка? O kelishtirgan holda olib boramiz. Holda bo'ladi. O'shani aytib qo'ying-da. Ha. Masalan, Surxondaryo bo'yicha доставка ichida deyapti-da. Yo'q. Olib borib berolmayapti. Bunaqa yo'q. Ha, kelishtirgan holda, ha? Kelishtirgan holda olib boraman. 90 lik turbamiz bu. 90 lik, ha bu? 89 deyiladi, 90 lik deyiladi o'zi. 90 75 lik. Ha. 75 mingdan metri, kelishtirib beramiz. Доставка si Narxi 75 bor. ming so'm. Surxondaryo bo'ylab Qiziriq shu rayoniga bo'lsa доставка qilib beramiz. Qovunchilarga kelishgan holda. Keyin bular 114 lik turbamiz. Ha, 114 lik размер. Ha, 114 lik Ha. metri 100 ming so'mdan. Metri 100 ming so'm. Statsionar qalinligi 5 tana. Ha, statsionarsi 5. 4 metrlik, 5 metrlik, 3 metrlik har xil размер lardan bor. Kelishtirib beramiz. Yerda bor, ha? Bor aka. Keyin 32 lik turbamiz bor, 32 lik turbalarimiz. Как раз o'sha bolgarga ishlatiladigan trubalarni turib ekan. Ha, 27 mingdan metri, kelishtirib beramiz. 32 lik turbalari 40 taligimiz bor. Metr qarang, aka, sekinroq. 32 lik turbamizni narxi nechi pul? 32 lik turbamiz mana aka. Ha. Ha, narxi 27 ming so'mdan. 27 ming so'm. Kelishtirib beramiz. Kelishtirgan holda. Keyin 40 taligimiz bor. Ha, 40 lik. 40 ligimiz 30 ming so'mdan. Ha. Ha, 28 mingdan qilib beramiz kelishilgan holda mana shu bularni. 8 ming so'mdan kelishtirib beramiz. 3 metrlik, 4 metrlik har xil. Ugolinimiz bor, 5 ligi bor. 5 pul aka. 5 lik, 4 lik, 3 liklari bor. 5 lik bular. 35 ming kelishtirib beramiz kelishilgan holda. Keyin 12 lik 12 lik mana MK varianti bu. Ha. 120 mingdan kelishtirib beramiz. 115 minggacha qilib beramiz mana Qarang, shularni. buni nimasi? Siz turishini? Metri MK variant. Ha, metri 120 ming kelishtirib berasiz. Kelishtirib olib beramiz. Keyin 14 ligimiz bor. Ha. 14 ligimiz 130 ming so'mdan. 130 ming so'm. Ha, metri buni. Ha. MK varianti kelishilgan holda qilib beramiz bularni ham. Ha. Keyin 18 shivlimiz bor, 18 ligi. Aka, bu nechi размер i? 18 lik aka. 18 ga mana. Ha. 18 shivlarimiz 180 mingdan kelishtirib beramiz. Metri 180 ming so'm. Turish qancha shuni? Necha metr shu? 4 metrmi, 3 metr? 3,5 metr uzunligi. Keyin 100 lik turbalarimiz bor. 100 lik 85 ming deyapmiz, kelishtirib beramiz bularni. 85 ming. 3 metrlik, 2,5 metrlik, 5 metrlikgacha, 7 metrlikgacha bor uzunligi. Keyin 50 ta turbalarimiz bor bu yerda. 50 lik, 90 lik aralash 50 lik turbamiz 35 ming so'mdan qilib beramiz. 50 lik turbamiz narxi 35 ming so'm. Ha, 90 90 ligimiz 90 likchi? 75 mingdan metri, kelishtirib beramiz. Yaxshi statsionarsi 4 metrlik, 3 metrlik размер qilib beramiz, xohlagan размер da. Yana nimalar bor aka? Yana Plitalar bor deyapsiz aka. Mana 12 lik швеллер lik kaltalari ham bor. 2,5 metrlik, 3 metrgacha bor mana shu. Buni metri 120 mingdan kelishtirib beramiz bularni. 20 ming so'm. Mana 12 lik. 12 lik. Keyin 5 lik швеллер imiz ham bor. Ha. Metri 50 ming so'mdan kelishtirib beramiz. Ha. Nechalar? Keyin леса lar hozir ko'ramiz. Va 159 lik turbamiz. ha, 150 mingdan metri. Qanaqa qalinligi? Qalinligi 4 aka. 4 ha. O'shani ham aytib o'taylik. Qalinligi 4, 5 metrligigacha bor uzunligi. 4,5 5 metrgacha bor. Narxi nechi pul dedingiz? Narxi 150 mingdan aka. 150 ming so'm. Kelishilib beramiz. Mana bu bunimiz bor, qalinimiz. Bunimiz Aha. Bu necha aka? 110 114 lik ekan bu. 114 lik. Qalinligi 8 8 sena. Metri 150 ming deyapmiz, kelishtirib beramiz ularni. 16lik shiverli, ha? Ha, 145 mingdan kelishtirib beramiz. Ha, buni 3 metrligi bor, 2,5 metrligi bor aralash. Keling. Qaychilar xohlagan razmerda qaychilar. Ha, bular lesamiz mana 460 mingdan. Ha, 10 komplekt, 15 komplekt oladigan 450 mingdan. Dastlabkasi bor, angor bo'ylab uzoqli. O'zi bitta komplekt bitta bir donasi nechi pul? Bir komplekt 460 mingdan qilib beryapmiz. Bir donasi. 10 tasi 450 dan qilib beramiz aka. Qizirib qizir yoniga qo'yib beramiz. Dastlabkasi ham bor aka 450 dan. Qidiriq bo'yicha dastlabkasi bor ekan. Qolgan tumanlarga kelishilgan holda. Shuni 63 ugonligimiz, Nechi bu? 63 ugonligimiz. 63 ha? Ha, metri 50 ming so'mdan kelishtirib beramiz. 1 metrdan tortib 5 metrgacha bor uzunligi. Ha. Keyin bu 159 ko'rsatdik. Ha, 10lik shevalarimiz bor, 10lik. 85 mingdan kami bor, kelishtirib beramiz aka. Kami bor. Nechi pul kami aka? 80 mingdan qilib beramiz aka. Mana bunimiz 114lik, 114lik 90 mingdan 90 ming so'm. kelishtirib beraman shularni. Nomerimiz 88lik, 88lik 538 538 01 05 0105 yana keyin 91lik 91lik 966 966 14 03 1403 Ha, keyingisi 90 91lik 91lik hozir 901 25 77 raqamimiz ishlaydi telefon. 21 nechi dedingiz? 25 77. 25 77 90 ana shularga aloqa chiqarsin. Mana 3 ta qo'shimcha nomer qo'yamiz. Hozir Surxondaryo viloyati Qizil tumani Ikkinchi do'kon, uchinchi do'kon. Xohlagan desinlar, qurbon yesinlar, go'llik yesinlar, desalar desin, hammasi topiladi.